Bismillahir Rahmanir Rahim. Eri qamalgan ayollar haqida savol bo'pti. Bu mavzuda oldin ham ko'p javob bergandik. Ayol kishi eri qamalsa, aslida to'g'ri, vaziyat og'ir, ikki tomonni ham tushunsa bo'ladi. Ya'ni erkakka ham oson emas javobini berib yuborish. Men bu holatda tursam, bu boshqa erga tegis kelib qopti degan tushuncha keladi xayoliga. Ayolga ham og'ir. Xususan bizning yurtlardagi qamalgan inson bo'lsa, Alloh o'zi qutqarsin hamma mazlumlarni. U inson chiqishligi qiyin holatda bo'lib qamalgan bo'ladi, chiqqanda ham qanday holatda chiqishligi noma'lum holda chiqadi. Bu holatda ham ayol kishiga sen shuni kutib yurasan, erga tegmagin deyishlik ham qiyin, ikkala holatda ham qiyin. Savolda aytilyaptiki, ayol kishi erini uydagilariga bog'lanib, aka-ukalariga. Bir akasi aytibdiki, ering tarog'ingni bergan, erga tegavergin debdi. Bir aytibdiki, ering tarog'ingni bermagan, jim o'tir debdi. Ayol esa bu narsada sabr qilishligi qiyin, uzoqqa bormaydi, hatto sog'lig'iga ham ta'sir qiladi. Shunaqa holatlarda bu ayol nima qilsin? Turmushga chiqsinmi yoki eridan talog'ini olishligi kerakmi? Bu holatda albatta shariat ayolga zulm qilmaydi. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh biror jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi. Er xotinlikdan maqsad Alloh subhanahu taolo oyatda aytgandek, va ja'ala baynakum mawaddata va rahma. O'rtalaringda mehr muhabbat qildi degan. Ayol ajrashishni istab tursa, erkak tomonidan uni majburlashga haqqi yo'q. Erkak tomon ayolni majburlashga haqqi yo'q. Endi to'g'ri, bu vaziyatda hozir erkak tomonga ham nasihat foyda bermaydi. Ya'ni ular sabr qilasan deb turaveradi. Bundan muammo yechilmaydi. Hozir muammoni ayol tomonidan yechilishligi kerak. Erkak taloqni bermasa, shariat ayolga ham taloqqa o'xshagan haq bergan. Buni xulu' deyiladi. Yoki fasx deyiladi. Xulo degani ayol eriga bergan mahrini qaytarib berib yuboradi. Mana qilgan tashvishing, qilgan mahring mana olgin deydi. Men sendan ajraldim deydi. Shu holatda erkak kishi xulodan bosh tortishligi mumkin emas. Xuloga rozi bo'lishligi shart. Mana bu rozi erdi xonadondagilarga berib yuboradi, qaytarib mahri bormi, boshqasi bormi? O'sha bilan ayol men endi u yerdan ajraldim deydi. Bu masalada ikkala holatda ham o'rganib chiqqan bilgan bir insonni o'rtada hakam qilinadi. O'sha hakam keyin bu xotinning mahrini u yerga jo'natilganligiga guvoh bo'lib, natijada xotinga bo'ldi, sen eringdan ajralding deydi. Shu bilan ayol iddao tura boshlaydi. Va yana nikohni fasx qilish ham joiz. Er hech qanday talab bermayman degan taqdirda ham, agar er tomonidan ayolga zulm bo'lsa, er uradi masalan, boshqa qiladi, qattiq ayolga azob beradi, va talabingni bermayman deydi. Va yana hattoki mana shunaqangi holatlar savolda aytilgandek, er qamalgan, domdaraksiz yo'q, va yoki er yo'qolgan, domdaraksiz topilmagan, mafqud deyiladi u odamni. Bu holatlarda ayol kishi qoziga hukmini ko'tarib nikohni buzdiradi. Nikohni buzdiradi. Bunda fuqarolar ba'zi yillarda shart qo'ygan, kimdir aytgan palon yil kutadi, piston yil kutadi degan bu gaplar hammasi bekor. Unga dalil yo'q. Qur'on sunnatda biror dalil yo'q u masalalarga, palon yil kutsin degan gapga. Bu ayol yil kutishligi shart emas, izlaydi, oqtaradi. Erini xonadondagilardan izlaydi, o'sha xabar izlaydi. Xabar yo'qmi? Alloh u ayolni dini dunyosini xarob qilib, erini kutib urishlikka buyurmaydi. Shariat unga buyurmaydi uni. U ayol dunyoda ham oxiratda ham o'zining foydasiga ish qilishligi kerak. U ayol dunyosini ham oxiratini ham maslahatini ko'zlashligi kerak. Shuning uchun uni qozi nikohini fasx qiladi. Fasx degani buzish degani. Qozi aytadiki, "Sening ering topilmadi, bo'ldi, men nikohingni buzdim" deydi. Shundan boshlab sen idda o'tiravergin deydi. Shu bugundan boshlab keyin ayol 3 hayz muddati idda o'tiradi. Shu bilan bu ayol
u yeridan ajraladi. Va hattoki xulo masalasida va fasx masalasida bunaqangi yo'qolgan holatlarda iddani boshqacha suratlari ham bor, lekin afzali ehtiyot jihatidan 3 hayz muddatida idda o'tirishligi kerak. Qozi bo'lmasa, agar bu insonlar qozi yo'q yurtda bo'lsa, o'rtada bir insonni hakam qilishadi. Adolatlik bir ilmlik insonni hakam qilishadi. O'sha inson ikkala holatni ham tekshiradi. Er tomonining gapini ham eshitadi, xotin tomonining ham gapini eshitadi. Natijada o'shanga qarab hukmni qo'yadi. Xotinni uyidan ajratdim deydi. U erkin talab bermagan bo'lsa ham bu xotin boshqaga tegaveradi. Bu holatga e'tiborsiz bo'lmaslik kerak, oldini olish kerak. Chunki biz bir qancha bunaqa holatlarda eshitdik, navzubillah. Shunaqa qilib kutasan degan, biror inson uni aralashmagan, biror inson unda bir hukm qilmagan, natijada ayol shundoq ham boshqa biriga tegib ketgan, shundoq ham boshqa biri bilan yurib ketgan, mana bunaqangi ma'siyatlar kelib chiqqan. O'sha ma'siyatlarni oldini olish uchun halol yo'l bilan bu narsani hal qilinadi. Va mana bunda takror aytibman, men hozir shunchaki hukmni aytdim. Bunda aslida bu hukmni fatvo deyilsa, uni hukmni birovga qo'yish qado deyiladi. Qozilik qilish uchun ikki tomonning ham to'liq ma'lumotini bilinishi kerak. O'shandan keyin o'rtada bu hukmni qilinadi, Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النار